Qışda elektr ta'minotidagi uzilishlardan aziyat chekkan ayrim ko'p qavatli uylarda yashovchi hamyurtlarimiz yoz kelishi bilan uylar yerto'lasida to'planib qolayotgan oqava suvlardan anqiyotgan badbo'y hid va pashshalar sabab yana telekanalimizga murojaatlar yo'llashmoqda. Buxoro shahrining Alpomish ko'chasida istiqomat qilib kelayotgan aholi ham ayni masalaga mutasaddilar e'tiborini qaratishni so'rab murojaat yo'llashgan. Muxbirimiz manzilda bo'ldi va murojaatchilar fikrlariga quloq tutdi. Buxoro shahrining Alpomish ko'chasida 3ta ko'p qavatli yotoqxona mavjud. Qurilganiga 50-60 yildan oshib, anchagina eskirgan bu uylarning tabiiyki kommunikatsiya tarmoqlarida ham qator muammolar mavjud. To'g'risi, o'tgan yil shahar hokimligi tomonidan siz ko'rib turgan ko'p qavatli yotoqxonaning yerto'la qismida tayanch quvurlar almashtirilib, zax suvlardan tozalangan ekan. Biroq ish sifatsiz bajarilganidanmi yoki aholining ehtiyotsizligi sababi bir necha oy avval yerto'laga yana oqava suvlar to'plana boshlangan. Lekin bu 3 yil bizga tozalab berdi, tozalamadi emas podvalni. Lekin yana tuyuldi bu. Ne pravilni ustanovka qilinganmi podvalni nimalar kelib ko'rsinlar bizga sharoitimiz qilib bersam, bu yerda ham xalq yashaydi. Biz juda ham qiynalib ketdik pastadan. Birinchi etajda turamiz, shuning qo'llarimiz shuning ko'karib nam bo'lib ketganda, ana shu bir qat ko'rpacha tashlaymiz bachalarimizga, ikki qat tashlasak ham suv bo'lib qoladi ertalab bachada. Shu birinchi etaj namlik uchun shu 2017 yildan beri faqat mag'ur bosgan uyimni iloji yo'q remont qilsa, remont qilsam har 15 minutga tushadi. Ana namga yashaymiz biz. Ko'rpachalarim karalab, mag'urlab ketgan. Yertolaning hozirgi holatini ushbu tasvirlar so'zsiz ham aytib turibdi, biroq afsus, undan anqiyotgan badbo'y hidni sizga yetkaza olmaymiz. Shu yerlik aholi zax suvlar sabab xonadonlariga turli hashoratlar o'rmalayotganini, yosh bolali oilalar bundan qattiq xavotirda ekanini bildirmoqda. Podvalni ichidan ham pashsha, ham qurt qumusqa, har narsa chiqibdi. Kecha qo'ysimiz g'unda o'ldirdi eshigini tayiga. Biz bolachalardan qo'rqamiz. Bu qancha infeksiya? Bo'li yoz bo'lmaganda, shu bizani pasha bani naberam pasha cho'qib oyog'ini dabdala qilaman, bir oy balnisaga olib yotdi mu bacha bilan. Kunduzlari o'tirib bilmaydi, kechalari opshi pasha cho'qadi beray. Ilonlar bor beray. Chayon ham chiqdi, uyimdan g'unda chiqdi. Katta-katta. Вообще выйти невозможно. Комары кусают, комары. Tasvirga olish jarayonida mutasaddi tashkilotlar vakillari murojaatni efirga bermay turishni, muammo bir necha kunlarda bartaraf etilishini va'da qilishgandi. Biroq oradan bir necha kun o'tibdi hamki, vaziyat o'zgargani yo'q, deydi bizga qayta-qayta murojaat qilayotgan fuqarolar. Biz muammo yechimi uchun mas'ullardan biror sado chiqishini ham, masala ijobiy tomonga o'zgarishini ham yetarlicha kutdik. Ammo o'z vazifasiga panja orasidan qarash holatlari tugamas ekan, muammo yechimi yillarga da cho'zilishi mumkin.